Biznes partner avto maktabi sizni B va B toifalar bo'yicha avto o'quv kurslariga taklif qiladi. O'quv kurslari aynan sizning vaqtingizga qarab belgilanadi va mashg'ulotlar malakali mutaxassislar tomonidan o'tkaziladi. Sizda 1 yil muddatga kredit hisobiga o'qish imkoniyati mavjud. Shunday ekan shoshiling. Qulay fursatni aslo qo'ldan boy bermang. Xizmatlar litsenziyalangan. Bizning manzil Urganch shahar vokzal oldi 1 uy. Mo'ljal Urganch temir yo'l vokzali. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 465 88 44 97 kodi bilan 526 88 44. Xorazm viloyat Urganch shahar 9-chi marshrut oxirida 300 metr kvadrat hovli joy sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 98 kodi bilan 577 88 18, 99 kodi bilan 966 91 22. Abituriyentlar diqqatiga, Qirg'izistonning xalqaro universitetiga qabul davom etmoqda. Imkoniyatlari: birinchidan, diplom O'zbekistonda ham o'tadi. Ikkinchidan, o'qishni 1 yildan keyin O'zbekistonga ko'chirib o'tish imkoniyati ham mavjud. Shoshiling, talaba bo'lishni qo'ldan boy bermang. Qabul 10-oktyabrgacha. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 041 15 66. Xorazm viloyati Urganch shahri Gurlan ko'chasida 4-chi dahada joylashgan Amina Med Service klinikasi barcha jihozlar bilan kelishilgan narxda ijaraga beriladi. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 511 67 24, 99 kodi bilan 594 67 24. Dunyoning top 500 taligiga kirgan universitet talabasi bo'lib, bir vaqtning o'zida ikkita diplom egasi bo'lishni xohlaysizmi? Unda sizni Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filiali, Rossiya Federatsiyasi Qozon Federal universiteti bilan hamkorlikda tashkil etilgan qo'shma ta'lim dasturiga 2020-2021 o'quv yili uchun tibbiy biologiya 3+3 ta'lim yo'nalishi bo'yicha o'qishga taklif etadi. Shoshiling, o'rinlar soni chegaralangan. Hujjatlar joriy yilning 10-oktyabr sanasiga qadar 99 kodi bilan 508 91 17 Telegram raqami orqali qabul qilinadi. Zarur hujjatlar: pasport nusxasi ro'yxatga olingan joy nusxasi bilan, abituriyentning 3,5 ga 4,5 cm formatdagi 6 ta rasmi, umumiy o'rta yoki o'rta maxsus ma'lumot bo'yicha hujjatning rus tiliga tarjimasi. Agarda abituriyent ushbu yo'nalishga hujjat topshirishdan oldin oliy ta'lim muassasasiga o'qishga kirish uchun imtihonda ishtirok etgan bo'lsa, test sinovlari natijasiga ko'ra olgan balli ko'rsatilishi so'raladi. Qo'shimcha ma'lumot va murojaat uchun telefon raqamlar: 62 kodi bilan 226 02 64, 62 kodi bilan 226 602 66, 62 kod bilan 226 02 65, 62 kod bilan 226 02 67. Urganch axborot konsalting jamiyati Rossiya Federatsiyasining nufuzli davlat universitetlariga o'qishga kirish uchun hujjatlarni rasmiylashtirishda konsalting xizmatlarini ko'rsatadi. Yo'nalishlar quyidagicha: buxgalteriya hisobi, analiz va audit, moliya, kredit, yurisprudensiya, kadrlar menejmenti, maktabgacha ta'lim, boshlang'ich ta'lim, psixologiya, tabiatni muhofaza qilish va ekoxavfsizlik, mashinasozlik va transport logistikasi, elektrotaminot, axborot texnologiyalari, turizm va boshqa qator yo'nalishlar mavjud. Ta'lim shakli sirtqi masofaviy texnologiyalar qo'llanilgan holda olib boriladi. Ta'lim muddati 5 yil. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 966 77 27, 91 kodi bilan 431 93 00. Manzil Urganch davlat universiteti ro'parasidagi aqlli bekat. Siz COVID o'tkazdingizmi yo'qmi bilmayotgan bo'lsangiz, COVID haqida aniq ma'lumotni tasdiqlamoqchi yoki o'zingizda allaqachon immunitet paydo bo'lganini bilmoqchi bo'lsangiz, unda hech ikkilanmasdan Urganch shahrida joylashgan laboratoriyalar majmuasiga tashrif buyuring. Uzoq navbatlarsiz, qisqa vaqtda va arzon narxda mushkulingiz oson bo'ladi. Manzil Al-Xorazmiy ko'chasi 73-chi uy. Murojaat uchun telefonlar 95 kodi bilan 602 52 06, 93 kodi bilan 756 0030, 91 kod bilan 915 0030, 97 kod bilan 600 06 30. Xorazm viloyati Urganch shahrida silikat g'ishtdan qurilgan 1-qavatda joylashgan 3 xonali kvartira zudlik bilan sotiladi. Mo'ljal viloyat gaz tarmoqlari. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 288 0001, 93 kodi bilan 922 22 05.
Xorazm viloyati Urganch shahri Yoshlik ko'chasida joylashgan 800 metr kvadrat noturar bino sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 790-2347, 97 kodi bilan 515-2347. Xorazm viloyati Urganch shahri Oxun Boboyev jamoa xo'jaligida 730 metr kvadrat hovli joy ayrim jihozlari bilan sotiladi yoki 3 xonali kvartiraga almashtiriladi. Murojaat uchun telefon 99 kod bilan 038-25-20. Xorazm viloyati Shobod tumani Chig'atoy qal'a Navro'z mahallasida yashovchi Rahmonov Odilbekning 4 qo'yi yo'qolgan. Topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefon 90 kodi bilan 737-70-69. Urganch davlat universiteti huzuridagi Urganch axborot texnologiyalari texnikumiga o'qishga marhamat. Urganch axborot texnologiyalari texnikumi 2020-2021 o'quv yili uchun quyidagi yo'nalishlarga o'quvchilarni qabulini e'lon qiladi. Kompyuter injiniering, dasturiy injiniering, avtomobil transportiga texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlash, kimyoviy texnologiya, oziq-ovqat texnologiyasi, buxgalteriya hisobi va audit. Texnikumda o'qish davlat granti va to'lov kontrakt asosida kunduzgi va sirtqi shaklda amalga oshiriladi. Texnikumda kunduzgi shakl o'qish muddati 2 yil. Texnikumni bitirganlarga egallagan mutaxassisligi bo'yicha ishlash huquqini beradigan davlat namunasidagi diplomi beriladi. Texnikumni muvaffaqiyatli tamomlaganlar egallagan mutaxassisliklarga mos oliy ta'lim muassasalarini bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha kirish imtihonlarsiz yakka tartibdagi suhbat orqali oliy ta'lim muassasasida 2-chi kursdan o'qishga qabul qilinadilar. O'qishga qabul qilinganlar barcha sharoitlarga ega yotoqxona bilan ta'minlanadilar. Texnikumda o'qish istagida bo'lgan abituriyentlar hujjatlarini 7 oktyabrdan 20 oktyabrga qadar www.texnikum.edu.uz elektron platformasi orqali onlayn tarzda topshirishlari mumkin. Texnikumga elektron platforma orqali quyidagi hujjatlar qabul qilinadi. Elektron ariza, umumta'lim maktabining 11 sinfini tugatganligini tasdiqlovchi attestat nusxasi yoki o'rta maxsus kasb-hunar ta'limi muassasasini tamomlaganligi to'g'risidagi diplom nusxasi. 3x4 formatdagi fotosurat. Manzil Urganch tumani Paxtakor qishlog'i, Zafarli ko'chasi. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 362-76-47, 97 kodi bilan 361-79-26. Xorazm viloyati Urganch shahar Navro'z shaharchasida barcha qulayliklarga ega hovli joy sotiladi. Mo'ljal 22 son maktab yonida. Murojaat uchun telefonlar 62 kodi bilan 228-90-94, 99 kodi bilan 352-19-15. Xorazm viloyati Urganch tumanida 400 metr kvadrat qurilishi tugallanmagan joy o'rni kelishilgan narxda sotiladi. Mo'ljal Man Service. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 285-24-08, 97 kodi bilan 459-79-13, 93 kodi bilan 465-36-88. Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumanidagi Bahoriston mahallasida qurilishi tugallanmagan hovli joy sotiladi. Murojaat uchun telefon 91 kodi bilan 966-06-81. 95-04-77-AA traktor aravasi nomeri yo'qolgan. Topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefonlar 94 kodi bilan 596-40-41, 93 kodi bilan 718-62-44.